Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi video roligimizda Abdullajon serialidagi Abdullajon, ya'ni Shuhrat Qayumov haqida ma'lumot beramiz. Aktyor Shuhrat Qayumov. U taniqli operator Timur Qayumovning o'g'li va mashhur o'zbek rejissyori Malik Qayumovning nabirasi hisoblanadi. Uning kinodagi birinchi roli Abdullajon filmidagi Abdullajon obrazi bo'lgan. U filmga u tasodifan kelib qolgan. Va rejissor Zulfiqor Musoqov uni Abdullajon rolida suratga olishga qaror qilgan. Bu roldan so'ng u deyarli boshqa o'zbek filmlarida suratga tushmagan. Shuhrat Qayumov Toshkent shahrida tug'ilib katta bo'lgan. U o'rta maktabni tamomlagach, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash oliygohida tahsil olgan. Shuningdek, 1998-yilda o'zining tajribasini oshirish maqsadida chet elga ketgan va bir necha yil Qozog'iston va Rossiyada yashagan. Shuhrat Qayumov chet elda yashash mobaynida bir necha filmlarda epizodik rollarda suratga tushgan. U keyinchalik o'z faoliyatini kinooperatorlik sifatida davom ettirgan. 2003-yilga kelib Shuhrat Qayumov O'zbekistonga qaytgan hamda kichik bir kompaniyaga asos solgan. Hozirda bu kompaniya turli xil kliplar va reklama va roliklarni suratga olish mobaynida texnik yordam berish bilan shug'ullanadi. Shuhrat Qayumov bugungacha kinooperator, rejissyor hamda prodyuser sifatida chet el kinokompaniyalari bilan hamkorlikda suratga olingan bir necha badiiy filmlarda ishtirok etgan. Hozirda Shuhrat Qayumov 40 yoshdan oshgan bo'lib, 2 o'g'il va 1 qiz farzandi bor. Bugungi kunda u oilasi bilan Toshkent shahrida istiqomat qilmoqda. Do'stlar, video rolik yoqgan bo'lsa like va baho bering. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doimgidek aslo unutmang.